Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana biz yana bir navbatdagi ishimiz Axtachida terak tagida davom etmoqda. Ko'rib turganingizdek, ko'cha shapkalari ponni bitgan, oppoq fasonda qilib berganmiz. Albatta bu tunikamiz Toshkent materialdan bo'lyapti. 0.35 qalalik tunikadan foydalanyapmiz. Xo'p, buni 1 kvadratini 125 ming so'mdan hamma xarajati ichida qilib bermoqdamiz. Mana ko'rib turganingizdek, darvozaxonalari mana ideal holatda bo'lib chiqyapti. Darvozaxonalarimizga shaxmatlar orasiga mokriylardan kombinatsiya qilib beryapmiz do'ppichalarini. Qolgan hamma joyi oppoq bo'lyapti. Sizlar ham tunika pon qildirmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizning raqamlarimizga bog'laninglar. Biz xonadoningizga borib, kvadratlarini o'lchab, kelishilgan holatda juda ham go'zal qilib xonadoningizni qilib chiqib ketamiz. Biz vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha ish faoliyatlarimizni olib bormoqdamiz. Video ostiga bittadan like, obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki bizning qilib yurgan ishlarimizni doimgidek birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Sizlar bilan uzoqlashmaymiz. Sizlar bilan Usta G'anisher bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat hammaga.